Har bir sohaning rivojlanishida unda faoliyat yuritayotgan xodimlarning tajribasi va bilimi bilan bir qatorda rahbarlar bilan muloqoti ham katta ahamiyatga ega. Shu bois bugun mamlakatimizda kadrlar salohiyatini oshirish, ularning rahbarlar bilan bevosita muloqotini ta'minlash borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Ana shu ishlarning davomi sifatida kuni kecha Energetika vazirligida vazir va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Navbatdagi reportajimiz shu haqida. Vazirimiz boshchiligida uchrashuv tashkil qilindi. Ular biriktirilgan barcha yoshlarimiz ishtirok etishyapti. Ularni yana bir bor qiynayotgan masalalar, so'rovlari bo'lishi mumkin. Ularni tinglab, eshitilib, shu bo'yicha ishlarni davom ettirish kelishib olindi. Umumiy yig'ilishdan so'ng yoshlar bilan yakka-mayakka suhbatlar bo'ldi. Bunda ularni qiynayotgan masalalar, oldiga qo'ygan rejalar va ularni amalga oshirishga to'siq bo'layotgan jihatlar haqida so'z yuritildi. O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari ham shu energetika vazirligi tasarrufidagi bir tashkilot bo'lib, bugungi kunda o'sha Toshkent shahri Qo'yliq mahallasida Qo'yliq ota mahallasini o'ziga tasarrufiga olgan. Hozirgi kunda u yerda ham shu uyushmagan yoshlar yoki yoshlar bilan ishlash masalalari olib borilmoqda. Biz maqsadlarini keyingi pog'onaga olib chiqish uchun biz qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Qolaversa, energetika tizimida ham bugungi kunda 17 mingdan ziyod yoshlar faoliyat yuritmoqda. E'tiborlisi, ularning 350 nafarga yaqini rahbar lavozimlarda. Yig'ilishda ular bilan ham muloqot olib borilib, fikrlari tinglandi. Tadbir so'ngida yig'ilgan yoshlarga energetika vazirining maxsus sovg'alari topshirildi. Muhiddin Ergashev, Davron Zufarov, Hudud informatsion dasturi uchun.